Так, assalomu alaykum hammaga. Qandaysizlar, bolalar? Sizlar bilan bugun Iskan 754. Bugungi videomizda Lednik Open Case qilamiz. 150 ta keysimiz bor, anchagina yig'ilib qolgan. Shu keyslarni ochib, bugun Lednik tushirishga harakat qilib ko'ramiz. Да. Qani, bo'lmasam keysga o'tib olaylik birinchi. Так, layk payk degan narsalar ketib qolibdi. Anaqa layk bo'lardi, to'ldirsa Lednikda foiz oshadigan o'shanaqa narsalar yo'q чё-то. Так, menga Lednik kerak, Lednik kerak. Xo'p, birinchi men Viktor tog'ani qo'ya olay. Viktor tog'amizni qo'yaylik. Viktor tog'a. Так. Qo'liga albatta skini yo'q 416 beraman men. Har doimgi taktikam bu. G'irt бомжара akkaunt o'zi shundog'i ham. Shundog'i ham ko'rinishi бомжара akkaunt. Ну, hozir tushirishga harakat qilib ko'ramiz. Да. Qani, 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 birinchi bo'lib bizga Lednikchani qo'liga beramiz. Да. Так, qo'liga berdik. Bittalikdan 3 ta и 10 talik. Да. U bo'lmadi. Yana bittalik. Так. Endi esa 10 talik. Gaz. Qani, 10 taligimizda nima tushadi? Bitta ledni bera olmaydimi? Чё-то bermadi lekin. O. Bundan ikki marta ochaman. Bittalikdan ikkita ochamiz. Короче. И 10 talik yana. Сразу. Давай. Ледник bersin, ледник, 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 ледник kerak, ледник kerak. Ледник! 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 Ледник tushdi! Ледник tushdi, блядь! Бля! Блядь, ледник tushdi. Bol, nechta keysda? Nechta keysda? Nechta keys? 25 ta keysda tushirdim. 25 ta. Бля, bolalar, 25 ta keysda ледник. 25 ta keysda ледник, bolalar. Men офигеть qilyapman. Hech qanaqa layk, hech qanaqa onasini emsin. Просто taktikani o'rganib olinglar, bo'ldi, tamom. Сразу ochinglar, tamom, уже tushadi degani уже bor-ku, bu бля bor-ku. Men ishonmadim bor-ku bugun tushishiga. Бля. Taktikani o'rgataman, bolalar. Ikkita bittalik ochasizlar, без просфор. Qanday без просфор ga qo'yib, ikki marta просфор qo'yib yuborasizlar и сразу давай. Mana shunaqa qilsanglar yomon taktika ekan, bolalar. Просто tushdi hozir. Просто easy tushdi. Baqirganimni ko'rdinglarmi? Chunki umrimda birinchi marta lednik tushiryapman. Umrimda birinchi marta, bolalar, umrimda birinchi marta. Hozir просто офигеть kayf qilyapman-da men. Uchta ochamiz endi. Давай, сразу. Sakkizta nimadir beryapti-da. Nimadirlarni beryapti, mayli. Endi qiziq emas, bolalar, уже buyog'i qiziq emas lekin menga umuman. Вообще qiziq emas, bolalar, уже buyog'i borib. Tushsa mayli, shunday mayli, uchta material bo'laveradi. Onasini ensa men materialim bor baribir lednikka. Просто да, бля, borib. Вообще jinnilikda. Voy бля. Birinchi marta lednik tushirganim shunday bo'lyapti-da. Yana nima? Sumka berdi, yaxshi. И avtobusga skin ham berdi. Yaxshi. U уже buyog'i tezroq ochib tashlasa ham bo'ladi. Chunki lednik tushirdim 25 dona keysga. Men bugun вообще xursandman, bolalar. Umrim davomida tushira olmagan narsamni bugun 25 ta keysga tushirib qo'yganim вообще охуеть, bolalar, просто. Просто easy, бля, bilmadim, ey, vaqt ko'rsataydi bolalar sizlarga nechtada tushirgan. To'xtanglar. Vaqt ko'rsataman. Soat примерно birlarda ochinglarda, maslahatim. 1da tushdi menga. Misol. Menga 1da tushdi. Endi bilmadim sizlarga nechida tushadi. Да. 16 ta ikkita легендарный. Ayo, bitta ekan. Bizon, нормальный, нормальный, четкий. Четкий, gap yo'q, gap yo'q. Просто Taji щедрый bor hozir. Taji просто men uchun щедрый. Onasini emsin degan joydan 1 kilo. Бля, вообще borib, bolalar, bolalar, вообще. Легендарный open caser bo'lib ketaman, o bu. TDMdan chiqib, бля, borib. Ultra nechta keysga tushirgan borku? Примерно 200-300 ta keysga tushirgan. Men 25 ta keysga tushiryapman-da Ledniyni. 25 dona. Просто taktikani o'rganib olinglar, bo'ldi. Shu taktika bilan 100% ga menimcha tushirasizlar. Hozir men просто охуеть qildim borib. Oh, oh, бля. Bittada ikkita kaska. Bu nima bu? Bu nima bu? Вот это поворот. Еба. Да. Qani, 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 bu safariga nima? Bu safariga nima? Bu safariga nima? Ледник yomg'ir bo'ldi lekin bolalar, men tushmaydi deb o'yladim lekin, серьезно. Onasini emsin, tushganiga shukur boru. 150 ta keys, 2 oylik mehnatim просто kuyib ketmaganga shukur qilyapman bolalar. 2 oy yig'dim, 2 oy ezilib yig'dim boru shu keysni. Endi mana endi ochdim, tushdida просто. Кайф это, вот это кайф bolalar. Да, bizda ледник keysimiz tugadi, lekin biz ледник ni tushirdik albatta. Да, bu men да, bilasizlar, open case'da kim legendaligini. Да, bu yoqda kaskalar tushdi, mana anaqa kaskalar, qandaydir tag boshlar, nimadirlar, mana anaqa kiyimlar и sumka. Mana sumka tushdi. Bitta sumka tushdi и оружие ga skin tushdi nechtadir. Qanaqadir оружия larga skin tushib ketdi. Так. Bitta bizon tushdi. Xo'p, mana bunaqa tushibdi. Скороходка tushibdi. Но ледник, eng muhimi ледник men uchun. Ледник tushdi, bo'ldi, tamom. Qolgani umuman bori, muhim o'rni yo'q qolganini. Так, buyog'i qiziq emas. Buyog'i ishton pishton, mishton, короче, shunaqa. Да, buyog'i hech narsa qolmadi. Так, ko'rganinglardek, bugun ледник yomg'ir bo'ldi. Yo yomg'ir emas, endi bir marta tushdi-yu. Но 25 ta keysga hali tarixda kimga tushgan bilmadim, lekin videoda menga tushdi. Shuni ko'rdinglar. Qanaqa taktika qilganimni ham ko'rib oldinglar. Esicha qilib ko'ringlar, sizlarga ham tushib qolishi mumkin bolalar. Да, hammaga nasib qilsa, menga mana nasib qildi. Hammanglarga nasib qilsa. Да. Shu gap, короче, bolalar. Короче, bolalar, hammanglarga rahmat. Videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsanglar, like bilan подписка. Да, albatta. Короче, keyingi videogacha. Go! Bo'pti, bolalar, sog' bo'ling.